Assalomu alaykum. Bugun barcha uchun qiziq. O'zbekistonda elektromobillar uchun bojxona stavkalari qanaqa? Juda ko'pchilikni qiziqtiradigan mavzu. Bugun shu mavzuni ko'rib chiqamiz. 2019-yil 1-yanvardan boshlab O'zbekistonga olib kiriladigan elektromobillarga nisbatan nol qiymatdagi bojxona to'lovi joriy qilinadi. Mazkur qoida faqat elektr dvigatelli avtomobillarga nisbatan amal qiladi. Yangi stavkalar 2019-yil 1-yanvardan e'tiboran kuchga kirdi. 2018-yilgi bojxona stavkalariga elektromobillar kodi kiritilmagan. Elektromobilni bojxonadan o'tkazish uchun texnik pasport, oldi-sotdi shartnomasi va sertifikat talab qilinadi. Bojxona yig'imi to'lovi va tovar narxiga qo'shilgan qiymat uchun soliq to'lash majburiy sanaladi. Avtomobilning bojxona narxi oldi-sotdi shartnomasida ko'rsatilgan qiymatga ko'ra yoki narxlarning xalqaro katalogiga asosan belgilanadi. Tovar narxiga qo'shilgan qiymat uchun soliq stavkasi avvaliga 12% miqdorida belgilashga kelishilgan edi, biroq stavka 20% deb belgilandi. Ushbu soliq avtomobilning tan narxi, bojxona to'lovi va aksiz solig'idan kelib chiqib belgilanadi. Bundan tashqari elektromobillar uchun aksiz solig'i to'lanmaydi. Misol uchun siz qiymati 100 ming dollarlik elektromobilni O'zbekistonga olib kirmoqchi bo'lsangiz, sizga 24 ming yoki 25 ming dollarga tushadi, ya'ni 100 ming dollarlik elektromobil 125 ming dollar bilan O'zbekistonga olib kirishingiz mumkin. Bu degani o'rtacha 24 yoki 25% avtomobilni narxidan kelib chiqib to'lov qilib O'zbekistonga olib kirasiz. Yoki 25 ming dollarlik elektromobil olib kirmoqchi bo'lsangiz o'rtacha 5000-6000 dollar rastamoshka baribir xarajati bo'ladi. Bu yuqoridagi qoidalar elektromobillarning ishlab chiqarish yili yoki narxidan qat'iy nazar amal qiladi. Ehtimol foydalanilgan elektromobillar uchun keyinchalik alohida qoidalar ishlab chiqilishi mumkin. Lekin hozirda har qanday elektromobillar uchun bojxona to'lovlari tovar narxining 24-25% ga teng bo'lyapti. Ya'ni yangi elektromobil olib kirsangiz ham yoki haydalgan elektromobil olib kirsangiz ham bir xil foizlar amal qilyapti. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsam, 21% dan 25% gacha hisoblanadi.